Barcha salom, sizlar Bosha Dream. Bugungi videoda esa sizlar bilan men yan Sultonbek bilan PvP qilamiz. Qara, kim yutarkan? Bu братишка bilan. Biz mana shu братишка bilan PvP qilamiz. Hali PvP boshlangani yo'q, братиш. Okay. Bo'ldi, do'stlar, PvP boshlandi. Endi buni menga o'tmaydi, братиш. Ma. Ma, ma, ma. Men nima qildim? Menda sehrlangan oltin berganmikin shu yoqda? Uy, ajoyib. Mana meni ketyapti, faqat oltin olmay turibman sehrlanganda. Bo'lsa bu yerga yomon bo'lardi hozir. Nima sen bitta joyda qotib turibsan? Nima chiqib ketding? Nimaga chiqib ketding? Video to'xtab turadi, do'stlar. Like bosib obuna qo'yinglar. Do'stlar, men bitta narsa topib oldim mana. Glipper, oddiy glipper. Qani to'g'ri. Toshib yonimga keldi, toshib yoniga keldi. Lekin hech narsa qilmadi. Chiroyli. B. Qarang do'stlar, bu bak mana. Qarang, qancha yaqinda tursalar ham ishlaydi. Ko'ryapsizlar, qancha yaqin keldim, lekin bu portlamayapti. Lekin yoqib o'tsa, qarang do'stlar, hozir aytarib bordim. Lekin bu yoqda ko'zlaymi? Bu qanday bo'lishi mumkin? Ana. Glipper ayniqsa portlashi kerak. Har qanday holatda glipper portlashi kerak. Mana portlamayapti. Ma. Yaxshi. Endi esa bu joy. Yaramas. Nasıl qol? Bilmadim. Bali qo'yib yubordim. O'tgancha, vop, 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 vop. Uy, juda. Ha, bo'ldi, endi jonim ketishib boshladi. Bu effekt tugasin. Boshqaydi. Shuncha uzun avvalcha. Shuncha. Voy, ona. Voy, yaramas, marhaba. Yo'q. Hozir beni o'ldirib qo'yishadi. Yo'q, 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 yo'q. Nima? Buni qanday iloji bor edi? Shuncha qarz chiqolmadim. Yanada kuchaytirib, ularning samaradorligini to'liqroq namoyon bo'lishiga yordam beradi. Atdagi shunchasiga qarshi chiqolmadim. Ishlab chiqarishda ishtirok etadi Herobrine. Barcha narsalarimizni olamiz. Bittasi ham qolmaydi. Yordam, yaramas. Bitta qochamiz. Adashmasam, men sehrli oldim. O'ldim. Yes! Men tirikman. Do'stlar, men tirikman, men tirikman. Va yo'q. Aylanishini yaxshilaydi va yordam beradi. Ko'z salomatligi. Kerak. Hozir men o'lamanku. Herobrine, yordam ber. Ya o'zi bosh kiyim topolmayapman. Bosh kiyim senda ikkita bo'lib qolmadimi? Ha? Bosh kiyim, ye, menga otma. Bir qancha muhim komponentlar jamlangan bo'lib, Mana bosh kiyim. Yo'q, mana. Ajoyib. Sen qara, men bularni o'ldirishimni. To'qimalarning tiklashga ko'maklashish, qon aylanishini qo'llab-quvvatlash. Ularning barchasi ishlaganda ko'zlaringizni himoya Yo'q, yo'q. Tepaga qurib chiq, tepaga qurib chiq. Hozir o'lib ketamiz. Do'stlar, video shu joyda.